Men yo'lda ketayotgandim arena qidirib. Keyin yo'limda qarasam, arenani judayam kattasini topibman. Keyin yoniga qarasam, yana bitta arena. Keyin borsam u arenaga, keyin qarasam nezrikchik turibdi. Ursam urilmadi. Nimaligini bilmadim. Event oldidami deb o'ylab qarasam, ha, yangi mistik oldida turgan ekan biri. Keyin men bu yoqdan sakrab boshqa yoqqa topmoqchi edim, boshqa. Yo'q, bundan keyingi ikkinchi anoni topmoqchi edim, balki bu arenani, lekin ko'rinmadi menga. Keyin yaxshilab qaradim. Vaqtida emas ekan u biri. Bu biri kimdir bitta ekanda. Endi naryoqda ko'rinib turibdi yangi mistik. И yana bitta PvP arena. Men o'shanga bir borib ko'ray. И bu arenani aytdim o'zim ham, hamma yoq har xil blok bo'lib yotibdi deb. Keyin yana u naryoqlarga borib qarab kelayinchi, biron narsa topilib qolar deb. Shunday blokni qo'yib chiqayotgandim. Chiqib ham oldim bir amalla. U nariyoqqa qaradim, yaxshilab qaradim. Nezrikchik turibdi ekan. Shunday enderjanchikni darrov otdim-da. Bu nezrikchik uryapti. Yo'q, qanday o'ldiraman deb o'zimni o'ylantirib qo'ydim. Keyin past turayotgandim oldiga. Uzoq qilaman deb o'zimcha. Shunday zaharli damlamani shunday sepib uni jonini hisini kamaytirmoqchi edim. O'zimga sepilib ketsa bo'ladimi? Keyin o'zim ko'rib qolmasin meni deb o'zimni bloklar bilan o'rab oldim. Mayli, o'lsam o'laman, keyin qaytib kelaman-ku dedim. Shuni oldiga tushdim-da. Urmoqchi bo'luvdim. Birinchi mayli bir urmay oldini bloklar bilan yopsam indamasa kerak dedim. Shunday bu blokni qo'yib, shunday blok qo'yib urayotgandim. Uyga o'xshaydigan narsa. Nimadir neto o'xshab ko'rindida. Bu odam qimirlamay, men blok qo'yib, u odam hattoki nazariya ham bildirgani yo'q. Bir urib ko'rdim. Tursam u AFKga qolib ketibdi. Internet qotganmi bilmadim. Men shunday xursand bo'lib urib tashladim. Keyin birinchi totem ketdi. Ketgandan keyin men shunchalar xursand bo'lib ketdim. Keyin hozir o'ladi, resursi judayam kuchli bo'ladi deb o'yladim. Mana nihoyat o'ldi u. Resursiga bir qarab baho berayinchi, o'zimni bir qanday odamni o'ldirib dedim. Judayam xursand bo'lib ketdim men. Resursini ko'rsam yomon zo'r nezeritka ekan. Necha 9 5. Darrov uyga borib qo'yib keldim. Do'stlar, videoga like bilan obuna bosib qo'yinglar. Bu video